Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali. Bugungi videoda UFC olamidagi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Video tarqalish uchun albatta bitta dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar va jang haftasi biz bilan qoling. Bundan tashqari maqsadimiz 500 ming ta obunachi. Hammalarga rahmat. Men bo'lsa boshladim. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokod yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Daniel Cormier Colby Covington anchadan beri jang qilmaganiga fikr bildirdi. Colby o'zining oxirgi jangida g'olib bo'ldi, ammo o'shandan keyin ancha vaqt o'tdi. Vaqt o'tmoqda va harakatsizlik divizyondagi bu bola uchun yaxshi emas. Colby Covington qaytsa juda ham zo'r bo'ladi. U aytgan gap bo'ladi, undan tashqari unga e'tibor ham bo'ladi, chunki u darhol aktual bo'la oladi. Chunki aynan Kamaru Usmanga Covington juda ham katta muammo keltirgan. Shunga qandaydir vaqt aktual bo'ladi deb o'ylayman, ammo Colby harakat qilishi kerak deb o'ylayman, chunki bu sport joyda turadigan sport emas. Qisanda impuls bo'lmasa narsa o'xshamaydi. Men o'ylaymanki, Covingtonni tez qaytarish kerak deb aytib o'tdi Cormier. Manbalar xabar berishdi, Colby Covington va Bilal Muhammad jangi muzokaralar ostida ekan. Bu haqda Ali xabar berdi. UFC bilan bog'landilar va ular Bilal va Colbyni The Ultimate Fighter turnirida ko'rishmoqchi. Biz bunga rozi bo'ldik. Colby bilan jang qilish qiyin bo'lmoqda. Men u haqda juda ham ko'p eshitmoqdaman, ammo u jang qilmayapti. Negaligini bilmayman. Mastil bilan sudlashmoqchimi bilmayman. Ammo u jang qilish kerak yoki reytingdan chiqib ketish kerak, shunday emasmi? To'g'risini aytsam, Bilal albatta bu jangni jang qiladi. Boshqalar nima deydi? Menga farqi yo'q. Bilal Colbyni yutadi, bunda shubhalanmayman. Va Kamaru Leon jangida kim g'olib bo'lsa, o'sha bilan jang qiladi deb aytib o'tdi Ali Abdulaziz. Do'stlar, bu nimasi? Biz Hamza Chimayev Colbyga qarshi yoki kimdirga qarshi ko'rmoqchimiz. Endilikda Colbyni ham jangi deyarli rasman bo'lmoqda, ammo Hamza Chimayevdan hech qanday darak yo'q. Albatta, Hamza o'zini zo'r vaqtlarini shundoqini o'tkazib yubormoqda. Albatta, xabarlar bo'lsa yetkazaman. Shu sababdan kanalimizga obuna bo'lib qolinglar do'stlar. Nima bo'lishini ko'ramiz. Aljamain Sterling bo'lsa qachon qaytish haqida gapirib berdi. Genri Sehudo bo'kengi 110%ga, ammo bu aprel emas, may bo'ladi. Kuchli jangchi g'olib bo'lsin, ammo mening fikrimcha bu jangchi men bo'laman. Men ikkinchi raundda texnik nokaut qilishimni ko'rmoqdaman va Genri Sehudoni mag'lub qilsam, men yengil vaznda boshqa qiladigan ishim qolmaydi. Yoki Shon O'Malley bilan pullik jang. Men uni hozir yo'q qilishimga ishonaman. Bu jang menga qiziq bo'lishi mumkin. Yoki men yarim yengil vaznga ko'tarilaman va Merab Dzilashviliga divizionni tashlab ketaman deb aytib o'tdi Sterling. Michael Chandler bo'lsa bu paytda Islomni kurashda mag'lub qilish mumkinligi haqida gapirib berdi. Islomni kurash jangida qanday qilib yo'q qilishni aytadigan vaqt emas. To'g'risini aytsam, dunyo darajasidagi ko'p kurashchilar bilan kurashganman, ammo men zalda ruslar, dagestanliklar bilan ham bo'lganman. Men Islomga tengman demayman, ammo eski yaxshi Amerika kurashi juda ham yaxshi ishlaydi. Islomni kurashda g'olib qilgan bo'lardim deb aytib o'tdi Michael Chandler. Do'stlar, albatta Michael Chandler bunday gaplarni qilishi yaxshi va usun tepasida qolishiga yordam beradi va menimcha bu narsani Conor McGregordan o'rganmoqda, chunki u Conorni muxlisi ekanligi juda ham ko'p marta gapirgandi. Ammo Islom Makhachev kurashiga u hech narsa ko'rsata olmaydi deb o'ylayman. Oxir oqibat bu borada Islom undan ancha ustun bo'ladi. Bu haqda do'stlar nima deb o'ylaysiz? Islom Makhachev bo'lsa bu paytda Alex Volkanovskiyni nokaut qilish haqida gapirib berdi. To'g'risini aytsam, men uni nokaut qilmoqchiman, chunki hamma u grappler kurashchi deyishmoqda men haqimda. Men bo'lsa odamlarga o'zimni udarganimni ko'rsatmoqchiman. U juda ham kichkina, men bo'lsa uni nokaut qilishimga ishonaman deb aytib o'tdi Islom Makhachev. Haqiqatan ham do'stlar, har bitta kurashchini orzusi bo'lsa kerak. Bundan tashqari Islom Makhachev bitta zarbasi bilan singizni bo'lsa Oliveyrani yiqitgan va o'shandan keyin u uni bo'g'ib qo'ygan. Shu sababdan udarkada Islomda juda ham zo'r kombinatsiyalar bo'lmasa ham, ammo u juda ham kuchli va yaxshi. Do'stlar, bunga qo'shilsangiz bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Do'stlar, kechagi video haqida esdan chiqarmadim, bugun chiqaraman. Kecha uxlab qolganim tufayli mingta like yig'ilgandan keyin sizlarga Alex Volkanovskiyning juda ham zo'r intervyusini qo'yishga ulgurmadim. Albatta, bugun kechqurun bo'ladi. Yana mingta like yig'sangiz ham bo'ladi, ammo baribir ham men bu narsani chiqaraman. Hammalarga rahmat, Dahshat armiyasi, bugun yana bitta video.